بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا العظيم. Ushbu mag'firat iymon ijabati duo. Yo Rabbim Alloh, mana shu o'qigan Qur'on oyatlarimizdan bo'lgan ajr savoblari Odamiy nabidan Xotamiy nabigacha, Xotamiy nabidan mana shu damgacha o'tgan barcha aziz oilalarimiz, xiyli xishti qavmi qarindoshlarimiz, asosan ikki olam sarvari bo'lgan, ikki olam chirog'i bo'lgan, koinotimiz ikkisi bo'lgan payg'ambarimiz janobi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Mana shu qilayotgan ehson egalari Shamsiddin Polvon o'tib ketgan ota avlodlari, ona avlodlari ruhlariga bag'ishladi. Barchamizni joylari jannatda bo'lsin. Duoga quloch tutgan polvonlar, otvozlar, muxlislardan o'tib ketgan avlodlar ruhlariga bag'ishladi. Barchalari joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Qolganlarimizga bizlarga matonat, kuch-quvvat, ofiyat bersin. Sham polvonni qilayotgan ehsonni Alloh dargohida qabul qilib birga ming bersin. Mana shu qilayotgan ehsonni Alloh dargohida qabul qilsin. Aka zotingiz kuzaring. Agar xohlasa ishlab turing, yonmasdan. Ishlab tur, ishlab tur. Ko'tarib tur. Yozamanda. Hayda nabi! Sport emasmi bu? Chiroqchilar. 10 ta qo'lga cho'kamiz. Bo'li taylashin, tayla. O'sha oldingizda bu. Blogerlarga Ilyos buni Bostir. Bostir. Bostir, qo'lga chopamiz o'g'ay. Lochin Ilyos qo'lga. Bilmadim. Afsona o'g'ay. Hayda. Sen qo'yma, yaxshi. Bostir. Taka yergami? Bostir. Yergami taka? Ol. Sayfakadan 500 ming so'm.